Turumuz davom etadi. Andijon viloyati Paxtaobod tumanida o'tkazilgan sayyor sud majlisida firibgarlik jinoyatini sodir etib, jazo muddatini o'tayotgan shaxslarga qayta imkoniyat berildi. Muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Alo. Alo. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Aka, men e'lon bo'yicha qotdim. Bugungi kunda firibgarlik jinoyatiga oid ishlar soni ortgan, turli aldovlar bilan o'zganing puliga ega bo'lmoqchi bo'lganlar albatta bir kun o'z jazosini oladi. Paxtaobod tumanida o'tkazilgan sayyor sudda ishtirok etayotganlar ham jazosini olib o'ziga xulosa chiqardi. Shu sababli ularga bugun imkoniyat berilmoqda. Ayniqsa kimlarnidir aldab, ularni puliga egalik qilish qanday oqibatlarga olib kelishini yaxshi anglaganliklarini, bu jazosiz qolmasligini tushunib yetganliklarini bildirishmoqda. Nafsga qul bo'lish, ochko'zlik firibgarlarni turli nayranglarni o'ylab topishga undaydi. Bosh devorga tekkanda esa hammasi kech bo'ladi. Gohida to'rt devor ichida o'tgan vaqt yoki qilgan ishiga berilgan munosib jazo xatolarni anglatadi. Insonni to'g'ri yo'lda xulosalar qilishga undaydi. Jinoyat ishlari bo'yicha Paxtaobod tuman sudi tomonidan Jinoyat kodeksining 73 moddasiga asosan 22 nafar nazorat ostidagi shaxslar muddatdan ilgari shartli ozod qilindi. Tuzalish yo'liga halol mehnat qilganligi sababli va jazodan o'tashdan bo'yin tovlaganligi sababli 4 nafar nazoratdagi shaxslarda jazosi og'irroq turiga, ya'ni 2 nafari ozodlikdan mahrum qilish jazosiga va 2 nafari ozodlikni cheklash jazosiga o'zgartirildi. 22 nafar probatsiya nazorati ostidagi shaxslar muddatidan ilgari shartli ozod etildi. Ularning jamiyatda o'z o'rnini topishiga imkoniyatlar yaratilmoqda. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.